Ya Oybek aka, E, labbe. Ha, men sizni o'xshatdim. Nimaga o'xshatdingiz, uka? Bozorga o'xshatdim. E, bozor bo'lsa nima qilardingiz? A, bozor bo'lganingizda orqangiz voy boshqa. Xullas aka, siz oldingizga keldik. O'xshamadingiz. Men sizni mashinaga o'xshatdim. Moshina olib qolsa nima qilardingiz? Benziningizni to'kib yuborib, rosa bolalarga itartirardim. Sizga mana Anjan do'ppi. Voy. Bu aka, xudo xohlasa, andijonlik bola, to'yis aka. Kichkina chupa chup Turishibdi o'zlari. Manda Topto'yligi. Oho. Mana tuxumligi. Oho. Omadlar bo'lib ketdi, лототрон. Bu katta chupa chup. Jek va loviya poyasidek tuxum u. O'rdakchaligi aka, mana ichida O'rdaligi. Assortimentlar bor. Hozircha bizda boshqa 5 xil mahsulot. Hanumanni gurzisi. Dedi, gap bo'lishi mumkin. Siz farg'onalisiz. Ha. Farg'onalik dillerlar mana shu raqamlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar. Mana shunaqa. Joninglar sog' Faqatgina Anjan shevada tirikchilik qilamiz, o'rtoqlar.